G'unchagul Karimiy 8 yil avval oilasining iqtisodiy yomon ahvolda tushishi bilan asal formini qurgan. 7 farzand onasi o'z oilasini boqish va bolalarining maktab xarajatini ta'minlash uchun turli ishlarga ham bosh urgan. Lekin hozirda u Injil Vilisvolligidagi Jag'arton qishloqining eng muvaffaq ayoli o'laroq shohrat kasb etgan. Lekin bu shohrat osonlik bilan qo'lga kiritilmagan. روز اول که من شروع به کار کردم مردم انقدر من ایش باشلگنم دنوق مردم گپ سوزه هم باشلنده استادلار کلگنده مردم بزگه جوده یامان کز بلن قرائی باشلده اصلا ایش قلع آلمستم اما هیچ قچان آرقگه قید مدم اوز ایشم را دوام ایتردم بگون اوش آدملر مینگه مراجع قلب اولرگه هم اصال چلیکنه ارگتشم را سرمقدلر بو ایال دیوارگه چقده Daraxtga chiqdi deb meni kulgi qilayotgan odamlar bugun meni olqishlamoqdalar. G'unchagul arilarni boqish uchun kecha u kunduz ishlagan. G'unchagul 3 nafar ayol va 1 erkakka ham bu kasbni o'rgatgan. U o'tgan yilning o'zida arilaridan 80 kilo xolis asal hosil olishgan. Bu yil esa u asalchilikdan 180 kilo hosil olishga muvaffaq bo'lgan. Biroq G'unchagul ancha qiyinchiliklar bilan qo'lga kiritilayotgan asal hosiliga bozor topishga ham qiynalmoqda. Asal taqallubi va bozor moram xarob. Ta'assuf bilan bugun odamlar Herodda tavlid etilayotgan xolis asalga e'timod qilmay, qalbaki Eron asalini sotib oladilar. Davlat bizdan himoya qilishi kerak. Erondan asal sodirotini to'xtatishi lozim. Asalchilik juda oson ish. Har kim o'z hovlisida va yoda tom ustida asal arilarini boqishi mumkin. Shu sabab qishloqdagi boshqa ayollarni ham o'rgatmoqdaman. Xonim Karimiy asal ishlab chiqarishdan ilova mana bu gulxona yo greenhouse'ni ham ijod etgan. Albatta bu gulxonada xonim Karimiy bilan 9 ayol ham birga ishlaydi. Xonim Karimiy u ayollarga ham ish va daromad zaminasini musoid etgan. Jag'arton qishloqi shahar markazidan qarab 20 km uzoqlikda joylashgan. Dehqonlardan iborat bu qishloq aholisining aksariyati G'unchagulni taniydi. Xayli xonoma xo'g'ayat. Xonim G'unchagul qilayotgan ishdan ham o'zi foyda ko'radi, ham boshqalar. Jamoaga foydasi tegadigan odamni hamma hurmat qiladi. Biz ham xonim G'unchani yaxshi ko'ramiz va unga faxrlanamiz. G'unchagulning turmush o'rtog'i Abdulxoliq esa oz daromad ko'rayotgan koshikorlik shug'lini tark qilib, asalchilikka bel bog'lagan. Shu bilan u xotini G'unchagulga esa noodatiy va kerak bo'lgan dastak bo'lishni aytishmoqda. Men o'z ishimni tark etib, hozir xonimimga yordamchi bo'lib ishlamoqdaman. Ertadan oqshomgacha birgalikda ishlaymiz. Shukr ishimizdan rozimiz. Oydimiz ham yaxshi. Xonim G'unchagul Karimiy ana shu uyda oilasi bilan birga yashaydi. Albatta, bu uy ham kiroya olingan. Xonim G'unchagul Karimini ammo orzulari ko'p. Ishini kengaytirish, daromadini oshirish va hammadan keda muhimroqi shuki, 7 farzandi va oilasi uchun shunga o'xshagan bir g'aribona uyni sotib olish. Humoyun Hadid, Jag'arton qishloqi, Herod.